oxiratdagi hisob. Inson o'z atrofida yaxshilik bilan yomonlik kurash olib borayotganining guvohidir. Ko'pincha bu kurashda yomonlik g'olib chiqadi. Bir odam o'zining qisqa umri davomida yaxshilikning yoki yomonlikning oqibati nima bo'lganini bilib olishi qiyin. Inson yaxshilik g'olib kela olmaganini va yomonlikka yarasha jazo berilmaganini ko'rib afsus chekadi. Eng odil zot bo'lmish Alloh bu dunyoda bo'lmasa ham, u dunyoda barcha yaxshilikka mukofot va yomonlikka jazo berishi muqarrar. Qur'oni Karimda har bir inson qilgan ishlari uchun hisob-kitob qilinishi muqarrar ekanligi haqida ko'p so'z yuritilgan. Qiyomat surasida tasvirlab aytiladiki, o'sha kunda ko'zlar dahshatu hayratda qoladi. Oy o'z o'rnidan jiladi va quyosh ikkovi bir-biriga qo'shilib ketadi. Borliq tartib degan narsani bilmay qoladi. Shunday bir dahshatli holatda qo'rqinchda qolgan inson qayerga qochsam bo'lar ekan, qayerdan boshpana topsam ekan deb qoladi. Albatta, Allohdan boshqa qochadigan joy va boshpana yo'q. Ana shu kunda har bir inson o'z qilgan ishlari uchun javob beradi. U vaqtda hech qanday uzr qabul qilinmaydi. Hisob-kitobdan so'ng taqvodor mu'min musulmon kishilar jannatga kiritiladilar va bu jannatda moddiy va ma'naviy ne'matlardan xohlaganlaricha bahramand bo'ladilar. Yomon ish qilgan kishilar esa do'zaxga kiritiladilar va u yerda kuchli olovda yondirilib, qattiq azobga duchor bo'ladilar.